mana gaz yo'q tufayli mana shu tappalarni tayyorlaymiz. Nima qilasizlar? Xalqni gaz bilan ta'minlash uchun ertaga qish kelyapti, sovuq kelyapti. Hozir opa aytgandek, yosh balasi bor, qariyalar bor, chaqaloqlar bor, kasallar bor. Nima qilamiz shularda issiqlik gaz bilan ta'minlashda? Bu kabi savollar hudud gaz ta'minot va O'zTransgaz aksiyadorlik jamiyatlari mas'ullariga berildi. Bizning quvurlar, sentral quvur, markaziy quvurlarimiz almashtirilmaganiga 30-40 yil bo'lyapti. Bu 30 yilgacha nima qildik? Qani gaz quruqadi hozir. Qancha odam gaz to'layapti? MIP oborib kelyapti, to'lamayapti. Moshkasiga javob qo'yapti, to'lamayapti. U pul qani? Biz nima qilib beraylik senatorlar? Qayerda qaysi masalangizni ertaga muhokamaga chaqiraylik? Qaysi vazirlikka chaqiraylik? Bu muammo birinchi marta ko'tarilishi emas. Shu muammo bo'lganligi uchun o'tgan yili parlamentga so'rov kiritilgan. Parlament sizga topshiriq bergan. Shu xavfsizlikni ta'minlaydigan, hali ham aytdim, qaytaryapman, birinchi shaxs respublikada sizsiz. Asosli savol berilyapti. Nima uchun kamayishni o'rniga ikkala senatorimiz ham haqli savol berishdi, ortib boryapti. Katta rahbar xodimsiz-ku siz. Xalqni ta'minlaydigan sizsiz-ku. Gaz ta'minoti bo'yicha hududlardagi real holatni his qilish uchun esa Senat qo'mitasi raisining ushbu so'zlarini tinglashning o'zi kifoya nazarimizda. O'rta Chirchiq tumanidagi bo'lgan holatni aytib beray, bir yosh katta onaxon kelib aytyapti. Yaqinroq kelib, meni hidlangda dedi. Men orqali butun ayollarni bizda gundik hidi kelyapti dedi. Tezak yaqyapmiz dedi. Kiring ko'ring, xohlagan xonadoningizga deyapti. Mingdan ortiq odam bilan uchrashib o'tkazyapmiz. Trubalar bor, ilgari bo'lgan gaz yo'q. Murojaat qilsa nima deb javob beryapsizlar hududgaz? Ha, gaz mabodo uzilib qolsa, gaz o'zi umuman yo'q berilmaydi bir necha yildan beri. Suyultirilgan gaz bilan ta'minlaymiz. 20 kg norma bor deb turib. 12 kilodan bir marta berib, mana hozirga qadar shular yozib yotishibdi. Avtomobillarga gaz quyish shoxobchalariga yetib borayotgan gaz aholiga yetib bormayotgani ham qiziq aslida. Ustiga jaraqlatib gaz sotilyapti, zapravkalar bo'lyapti. Mahallada gaz yo'q, lekin mahallada zapravka bor. Teri pulini qilib mazasini qilyapti, lekin bu yerda 200 ta xonadon yoki 3000 5000 odam qaltirab kasal bo'lib yotibdi. Hali bu grip sovuqda kuchayadi hali, bilib oling. Hali bu ham muammoga aylanadi. Fransiyada musulmonlarga hech qanday to'siq yo'q. Mamlakatimizda din bilan bog'liq hech qanday muammolar yo'q. Fransiyadagi musulmonlarga nisbatan munosabat boshqa din vakillariga bo'lgani kabi butunlay bir xildir. Musulmonlar o'z e'tiqodlarini amalda qo'llashda erkinliklarga ega, deydi Fransiya prezidenti Emmanuel Macron. Prezident fikrlariga ko'ra, Fransiyada qonunchilik darajasida har qanday irqchilik, millatchilik yoki shovinizm turlariga yo'l qo'yilmaydi. Shu bilan birga Macron Fransiya hukumati nomidan mamlakat qonunlarini, xususan erkaklar va ayollar o'rtasida tenglikni ta'minlaydigan gender tengligi to'g'risidagi qonunni buzishiga yo'l qo'ymasligini ta'kidlab o'tgan. Men musulmonlarning his-tuyg'ularini tushunaman, lekin mening vazifam fuqarolar huquqini, shu jumladan fransuz xalqining so'z erkinligiga bo'lgan huquqini himoya qilishdir. Karikaturalarni rasmiy ommaviy axborot vositalari emas, aslida mustaqil matbuot nashr qilmoqda. Ya'ni men haqimda chizilgan va yozilgan har qanday tahqirlarni shaxsan qo'llab-quvvatlab turibdi degan taxminlar mutlaqo asossizdir, degan Fransiya prezidenti o'z so'zi yakunida. Buxoroda poyezd kelguncha temir yo'lni kesib o'tmoqchi bo'lgan velosipedchi halok bo'ldi. Buxoroda poyezd velosipedda ketayotgan 69 yoshli erkakni urib yubordi. Bu haqda huquq-tartibot organlari xabar qildi. Qayd etilishicha, hodisa 3 oktyabrda Toshkent-Volgograd yo'nalishidagi temir yo'lda sodir bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha, erkak velosipedda poyezd yetib kelguncha temir yo'lni kesib o'taman deb o'ylagan. Lekin qoqilib tushishi natijasida relslarda qolib ketgan. Oqibatda poyezd erkakni urib yuborgan, u voqea joyida halok bo'lgan. Hozirda surishtiruv ishlari olib borilyapti. Ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolardan hayotini xavf ostiga qo'yib, temir yo'lni kesib o'tishda tavakkal qilmaslikka chaqiradi. Turkiyada yuz bergan zilzila qurbonlari soni 50 nafardan oshdi. Turkiya g'arbida yuz bergan zilzila oqibatida halok bo'lganlar soni 51 kishiga yetdi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, zilziladan 896 kishi jabrlangan, ularning 682 nafari shifoxonalardan chiqarilgan. Qolgan 214 nafari davolanishda davom etmoqda. Zilzila 30 oktyabr kuni tushdan keyin Turkiyaning g'arbiy qismida sodir bo'lgan. Uning kuchi 6.6 balni tashkil etgan edi. Zilzila epimarkazi Egey dengizida Izmir viloyatining Seferihisar shahri yaqinida bo'lgan. Yer silkinishi kuchi Gretsiya orollarida ham sezilgan. Grek seysmologlari uning kuchini 6.1
10 9 ball deb baholadi. Zilzila oqibatida Gretsiyaning Samos orolida 2 kishi halok bo'ldi, 20 kishi jarohat olgan. Orolda 6 oylik favqulodda holat e'lon qilindi. Zilzilada halok bo'lgan yoki jarohat olganlar orasida O'zbekiston fuqarolari yo'qligi ma'lum qilingan. Shuningdek, prezident Shavkat Mirziyoyev Turkiyada yuz bergan zilzila sababli Rajab Toyyib Erdo'g'onga hamdardlik bildirgan. Tramp shifokorlarni ko'proq pul ishlash uchun koronavirus bo'yicha raqamlarni oshirib ko'rsatayotganini aytdi. AQSh prezidenti Donald Trump amerikalik shifokorlar ko'proq pul ishlash uchun koronavirus bo'yicha statistikani ataylab oshirib ko'rsatishayotganini aytdi. U Michigan shtatida saylovchilar bilan uchrashuv chog'ida ana shunday fikr bildirgan. Bizning shifokorlar juda aqlli, xo'sh ular bunday qilishyapti. Kechirasiz, hamma COVID-dan o'lyapti deyishyapti. Bu esa 2000 dollarga yaqin qo'shimcha pul. Shuning uchun ularning puli ko'p degan Trump. Ma'lumotlarga ko'ra, 30-oktyabrda AQShda kunlik kasallikka chalinish holatlari aniqlanishi bo'yicha rekord ko'rsatkich qayd etilgan. 17 ta shtatda esa rekord darajada ko'p bemor shifoxonalarga yotqizilgan. AQShda koronavirus yuqtirish bilan bog'liq qariyb 9 millionta holat qayd etilgan. 230 mingdan ortiq bemor vafot etgan. Belarus 1 noyabrdan mamlakatga chet elliklarning kirishi taqiqlanadi. Belarusda koronavirus tarqalishining oldini olish maqsadida 1 noyabrdan chet elliklarga va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning mamlakatga kirishi taqiqlanadi. Bu haqda 31 oktyabr kuni Davlat chegara qo'mitasi xabar qildi. Taqiq Belarusga havo yo'li orqali Minsk milliy aeroportiga keluvchilar uchun taalluqli emas. Bundan tashqari taqiq quyidagi toifalarga ham istisno qiladi. Diplomatik yoki xizmat pasportiga ega bo'lgan chet elliklar, rasmiy delegatsiyalar rahbarlari yoki a'zolari, Belarusiyaga xalqaro yordam ko'rsatadigan chet elliklar, xalqaro transportni amalga oshiradigan yoki xalqaro pochta jo'natmalarini tashiydigan transport vositalarining haydovchilari, shuningdek, kemalar, poyezd va lokomotiv brigadalari a'zolari. Belarus fuqarolarining turmush o'rtog'i, ota-onasi yoki bolasi bo'lgan chet elliklar, ishlash uchun ruxsatnoma va buni tasdiqlovchi hujjatlari bo'lgan chet elliklar, Belarusiya orqali Rossiyaga tranzitda sayohat qilayotgan ruslar, og'ir kasallikni ko'rishga yoki qarindoshining dafn marosimiga yuborilgan chet elliklar, transplantatsiya qilish uchun ildiz hujayralarini yoki organlarni tashiydigan chet elliklar, Chernobil zonasiga tranzit bilan sayohat qiluvchi chet elliklar. Shu bilan birga Belarusiya fuqarolari, belarusliklarning turmush o'rtog'i, ota-onasi yoki bolasi bo'lgan chet el fuqarolari, shuningdek, Belarusiyada doimiy yashash huquqiga ega bo'lgan chet el fuqarolari chegarani kesib o'tganidan so'ng 10 kalendar kuni ichida majburiy izolyatsiya rejimida qolishlari kerak. Galaktikamizda Yerga o'xshash yana bir sayyora topildi. Polshalik astronomlar tomonidan Somon yo'li galaktikasida kichik sayyora topildi. U o'z yulduziga ega emas va shuning uchun uni yolg'on sayyora deb atashadi. Astronomlar bu osmon jismi quyosh atrofida aylanishi yoki aylanmasligini hisoblashdi. Uning tortishish kuchini yer bilan taqqoslasa bo'ladi. Unda hayot mavjud bo'lishi taxmin qilingan. Olimlar o'zlarining kashfiyotlarini juda murakkab hisob-kitoblar yordamida amalga oshirdilar. Yulduzlardan yorug'lik harakati yo'nalishini tahlil qildilar. Bu sayyora galaktikadagi yagona yolg'on sayyora emas. Amerikalik astronomlarning fikriga ko'ra, Somon yo'lida 100 minglab bunday sayyoralar mavjud. Dastlabki versiyaga ko'ra, ular yulduzlar atrofida shakllangan, so'ngra boshqa obyektlar bilan tortishish kuchi ta'sirida o'z tizimidan chiqarib yuborilgan.